O'ta kattasidan qidirayotgan bo'lsanglar, sizlarga bu otimizni tavsiya qilib qo'yamiz. Bugungi sanamiz 2026, 26 yanvar. Bo'yini balandligi 1,80, yosh 8 yashar, yeb ichishi, tan joni sog', yovoshligi номер один yovoshlardan ekan. Ayg'irliklari ham bor ekan jonivorni, biyasi bor, ko'kalaga ham ma'qul kelsa kerak, xudo xohlasa. Uni uzunligi, bo'yni boshi, kalla boshiga bir ahamiyat berib qo'ying. Zotiga kelsa, Yevropa ekan jonivor. Meni yurganingizda ham bir his qilasizda bu jonivor kattaligidan. Telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ko'pchilik narxini qiziqadi. Buni bitta minib, oyoq qo'lini ko'rsatib beramiz, narxini aytib yuboramiz. Mana jonivorni oyoq qo'llari, buni kalla olib yurishlari, dum olib yurishlariga bir ahamiyat berib qo'yasizlar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, bitta подписка ni bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, zo'r zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz sizlar uchun. Jonivorlar narxiga kelsa, narxini 10 000 dollar, yana kami bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi.